aprobatsion uchun esimdan chiqib qolyapti imtihon nomi. Kentnis proofing, ya'ni o'sha knowledge test deyiladi ingliz tilida. Shu narsani topshirish kerak. Kentnis proofing yoki oddiy qilib KP deb qo'yishadi. Bu nimadan iborat? Aynan bu imtihon to'liq amaliy imtihon hisoblanadi. Davomiyligi o'rtacha 90 minut davom etadi. Birinchi qismi bu yerda 3ta imtihon oluvchi o'tiradi. Birinchi qismi 30, ya'ni bu birinchi qismini aytadigan bo'lsak, birinchi qismi 30-45 minut davom etadi. Bu 30-45 minut ichida bemor bilan ko'rishib, bemorni eshitib, nima muammoligini eshitib, anamnez to'plab, anamnez morbid vita to'liq status presence to'liq tekshiruvdan o'tkazib, taxminiy diagnoz qo'yib, qo'shimcha tekshiruvlarni aytib, nima kerak bo'lsa ularni hammasini qilib, umumiy xulosa yozish kerak bo'ladi bu yerda. Aynan bu qism o'tgandan keyin ikkinchi qismdan iborat. Ikkinchi qismda 3ta imtihon oluvchini oldida aynan shu kasal bo'yicha, aynan shu bemor bo'yicha nazariy bilimlar baholanadi. Aytib o'tganimizda 3ta imtihon oluvchi bor. 3ta imtihon oluvchi davomiyligi 60 daqiqa bo'ladi. Nazariyani tekshiradi. Va bu yerda o'sha bemorni yana o'sha aytib o'tganimizdek 56 yosh, 3 kundan beri yo'talyapti, istima bor va hokazo va hokazo. Xuddi shuna qilib kasalligi nima muammo bo'ladigan bo'lsa, qisqa holatda tushuntirib berish kerak. Ushbu imtihonni tarkibi nimadan iborat? Nimalarga e'tibor beriladi? Ushbu imtihon e'tibor beriladigan qismi bu yerda eng asosiysi bu ichki kasalliklar. Ichki kasalliklar va umumiy xirurgiya. Endi o'sha Bundeslandga qarab turib, turli xil qo'shimcha fanlar ham bo'lishi mumkin. Qo'shimcha fanlar bular bo'lishi mumkin: travmatologiya yoki klinik farmakologiya. Bu yerda radiologiyadan bo'ladi bu yerda. Undan keyin turli xil o'sha tekshiruvlar natijalarini tahlil qilish hamda o'shalarni tushunish. Aytaylikki, bu narsa bo'lishi mumkin, EKG bo'lishi mumkin, kompyuter tomografiya bo'lishi mumkin, MRT bo'lishi mumkin va hokazo. Xullas, bu yerda aynan shu kasallik bo'yicha juda chuqurroq holat nazariyasi tekshiriladi. Aytaylikki, bir inson miokard infarkti bilan keladigan bo'lsa, unga nitroglitserin berish kerak deydigan bo'lsa, nitroglitserinni ta'sir mexanizmini tushuntirib ber deydi. Ta'sir mexanizmini tushuntirib berish kerak bo'ladi. Bu umumiy juda ham sodda holatda tushuntirilgan varianti shundan iborat. Bundan o'tgandan keyin o'sha kandidatga aprobatsion beriladi. Aprobatsion bu Germaniyada vrach degan maqomga erishildi degani va bundan aprobatsion bo'lgandan keyin har bir vrach rezidenturada davom etishi mumkin. Germaniyadagi med institutni tamomlagan studentlar, ya'ni vrach, yangi vrachlar maqomiga erishish uchun quyidagi o'sha yuqorida aytib o'tgan bosqichlardan o'tish kerak bo'ladi va hamda mana bu aprobatsion, ya'ni litsenziyaga ega bo'lish kerak. Busiz hech ham iloji yo'q.